Toshkent viloyatining Toshkent tumani hududi aholisini ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida 1979-yilda Kiliz suv ko'tarish inshooti barpo qilingan. Bu suv inshooti o'sha yillardagi aholini sonini hisobga olgan holda 13 mingta aholini ichimlik suv bilan yetkazib berishga mo'ljallangan. Hududda yashovchi aholi sonini, xonadonlar sonini oshishi ichimlik suvga bo'lgan ehtiyojni yanada orttirdi. Shu sababli ichimlik suv bilan ta'minlash borasida muammolar paydo bo'ldi. Ma'nan va jismonan eskirgan suv uzatish quvurlari va inshootlari to'liq quvvatda ishlaganda ham aholini ichimlik suvga bo'lgan ehtiyojini to'liq qondira olmaydigan holatga kelib qolgan edi. Muhtaram prezidentimizning 2017-yil 3-martdagi Toshkent viloyati aholisini toza ichimlik suv bilan ta'minlashni hamda oqova suv xizmatlarini yanada yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi 28-18 sonli qarori qabul qilinishi sohadagi muammolarni bartaraf qilishga imkon yaratdi. Jumladan, Toshkent tumanida 4 ta suv saqlash hamda taqsimlash inshootlari barpo etilib, to'liq rekonstruksiya qilindi va eng so'nggi zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlandi. Bu suv inshootlari ishga tushirilguncha tumanimiz aholisini 78.9%, ya'ni 91.524 ta aholisi, 18.304 ta xonadoni jadval asosida ichimlik suv bilan ta'minlangan bo'lsa, hozirgi kunga kelib tumanimizning 92% aholisi, 116.720 ta aholi, 21.345 ta xonadoni uzluksiz toza ichimlik suv bilan Men Toshkent tumani, Kiliz shahri, Zaharov ko'chasi 48-uyda yashayman. Yoshim 72-da. Mana bizani ko'chada 40 yildan beri vodoprovod ichimlik suvi bo'lmagan. Mustaqillik uzani 30 yiliga bizga sovg'a qilib, prezidentimiz qarorlariga asosan tuman hokimiyatlaridan, suv xo'jaligi tomonidan va mutasaddi tashkilotlar tomonidan suvlar berildi. Hozir mana suvlarimiz oqayapti. Xudoga behisob shukr. Shuningdek, Toshkent tumanini Bog'izilol hamda E'zoz mahallalarini aholisini ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida Xitoyning China Jiao Engineering kompaniyasi bilan hamkorlikda qurilish ishlari olib borilmoqda. Bog'izilol mahallasining hududida sig'imi 1.5 ming kub bo'lgan 2 suv saqlash hovuzasi barpo etilmoqda. Shu bilan birgalikda E'zoz va Bog'izilol mahallalarini aholisini ichki tarmoqlari va xonadonlariga suv tarmoqlarini ulab berish ishlari yakuniga yetkazilmoqda.